So'nggi yillarda yurtimizda reproduktiv yoshdagi va homilador ayollar, bolalar uchun yuqori texnologik tibbiy yordam ko'rsatish borasida ham sezilarli ishlar, o'zgarishlar ro'y berdi. Samarqand viloyatida onalik va bolalikni muhofaza qilish, onalar va bolalar o'limini oldini olish kabi ezgu maqsadni o'z oldiga qo'ygan viloyat perinatal markazi 2022 yilda kapital ta'mirdan chiqarildi. 250 o'ringa mo'ljallangan mazkur tibbiyot muassasasi yuqori texnologik jarrohliklar o'tkazish uchun tibbiy jihoz va asbob-uskunalar bilan ta'minlandi. Markazda bugun diagnostik laparoskopiya, diagnostik gisteroskopiya kabi amaliyotlar bajarib kelinmoqda. 16 ta tumanga biz shu Samarqand viloyat perinatal markazida ishlaydigan akusher-ginekologlarimiz, neonatologlarimiz biriktirilgan. Ular borib o'sha yerda to'liq kuratorlik tizimi bo'yicha bugungi kunda perinatal kontingent bo'yicha ishlarni olib boradilar. Samarqand viloyatida 4 ta tumanlararo perinatal markazlari ochilgan bo'lib, mana shu 4 ta tumanlararo perinatal markazlarda ishlarni tashkil qilish, neonatologlar tomonidan va akusher-ginekologlar tomonidan olib borilayotgan xizmat sifatini yanada oshirish yuzasidan va o'sha periferiyada perinatal markazni iş strukturasını yana da yaxshilash yuzasidan ishlar olib bormoqdalar. Oxirgi yillardagi yangiliklardan biri viloyat perinatal markazi qoshida maloinvaziv endoginekologiya bo'limi ochildi. Natijada 16 turdagi yuqori texnologik laparoskopik va gisteroskopik jarrohlik amaliyotlari yo'lga qo'yildi. Bu kabi yuqori texnologik operatsiyalarni bugun tumanlarda ham bajarish imkoni mavjud. Ayollarning sog'lig'ini mustahkamlash, reproduktiv salomatligini saqlash va ularda kasalliklarni oldini olishga yo'naltirilgan bu kabi xayrli ishlar shubhasiz yurtimizda insonga e'tibor va inson qadri ulug'ligining namunasidir. Bu endoginekologiya bo'limida yuqori texnologik operatsiyalar amalga oshiriladi. Mana shu yuqori texnologik operatsiyalar bilan birgalikda shu yerda juda katta maktab amalga oshirilgan bo'lib, bu maktabimizda simulyatsion xonalarimiz mavjud, anjumanlar xonalari mavjud. Juda ham katta master-klass o'tkazish uchun amaliy ishlarni olib boradigan xonalarimiz mavjud bo'lib, bugun Samarqand viloyati shu bo'yicha barcha tumanlar va tumanlararo perinatal markazlarni to'g'ri ko'maklashuvchi tashkilotlarning barcha rahbarlari, onalik bolalik bo'yicha o'rinbosarlari, vrach akusher-ginekologlari, neonatologlari, reanimatologlari, terapevtlari mana shu yerga kelib o'quv soatlarini o'taydilar. Sog'ligim bezovta qilganligi tufayli murojaat qildim. Judayam mehrli, judayam e'tiborli, judayam tartibli, hamma ishlari joy-joyiga. Inson qadrini ham, qimmatini ham hammasini joyiga qo'yib xizmat qilyaptilar. Hammalardan minnatdor biza. Prezidentimiz boshchiligida mana shuncha hamma joyimiz obod, Xudoga shukr. Markaz xodimlari har hafta shanba kunlari tumanlarga tashrif buyurib, aholi o'rtasida kasalliklar profilaktikasi, sog'lom turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanish tartibi bo'yicha tushuntirishlar olib borishadi. Malakali ixtisoslashtirilgan tibbiy ko'riklardan o'tkazilib, sog'lomlashtirish jarayonlariga kirishadi. Muassasa Germaniya davlati bilan hamkorlikni yo'lga qo'yib, qator loyihalarni amalga oshirmoqda. Jumladan, mini kislorod zavodining ishga tushirilishi bilan chaqaloqlar reanimatsiyasi xizmati sifati bir necha barobar yaxshilandi. Darvoqa, bugun markazda 20 o'rinli chaqaloqlar reanimatsiyasi bo'limi faoliyat yuritib, erta tug'ilgan chaqaloqlarni muddati 7 kunga qadar saqlash imkoniyati mavjud. Mini kislorod zavodimiz bugun o'sha har bitta chala chaqaloqlarimizga, har bitta kelayotgan homilador tug'uvchi va tuqqan og'ir holatdagi ayollarimizga to'liq kislorodga bo'lgan ehtiyojini qoplab berdi. Kislorod zavodi 470 kub bir kunda kislorod ishlab chiqaradi. Bu to'liq mana shu viloyat perinatal markazida barcha bo'limlarni ehtiyojini qoplab, bugun biz mana shu kelayotgan barcha homiladorlarimiz va bemorlarimizga shundan foydalanmoqda biz. Reanimatsiya bo'limida bizlarda EVL apparatlari, CPAP apparatlari, patok apparatlari, BB-termlar, kuveslar, chaqaloqqa nima kerak bo'lsa, chala chaqaloqqa qaniq ona qornini sharoitini yarash uchun nima kerak bo'lsa, hamma apparatura jihozlar bilan biza jihozlanganmiz. Portativni rentgen apparatlarimiz bor. Chaqaloqlarni joydan qimirlatmay turib, shu yerda o'zida rentgen apparatlarida ularda rentgen qilinadi. Bu chaqaloqlarimiz hammasi birinchi parenteral oziqlanishdan boshlanadi.
Yani ona üstünden emas birinci infüzyon terapiya qilinadi. Ertesi kunidan esa bolani alkoliga qarab, stabil alkoliga qarab ona üstünden boshlanadi. Og'ir chaqoqlar hammasi ona suti bilan oziqlantiriladi. Ona suti ya'ni davolash, immunitetni ta'minlash, 6 oy immunitetni ta'minlash xususiyatiga ega. Mana bunday kardiotakografiya apparati homilaning yurak urishi holati, yurak ritmini aniqlash imkonini beruvchi apparat hisoblanadi. Mana shunday apparat viloyat perinatal markazining barcha tug'ruq zallarida mavjud. O'tgan 2022 yilda viloyat perinatal markazda 11 ming nafardan ortiq, joriy yilning 2 oy davomida esa 2300 nafardan ortiq sog'lom chaqaloqlar mana shu yerda dunyoga keldi. Samarqand viloyati perinatal markazida nevarachali bo'ldim. Kelinim Roziqova va Malika oyni 9 oy davomida shu markazda vrachlarimiz qarab, nazorat qilishib, juda ham xursandman, juda ham minnatdorman vrachlardan. Markazda ayollarning sog'lom avlodni dunyoga keltirishi, onalik baxtiga musharraf bo'lishi uchun bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. UNICEF dasturlari keng qo'llaniladi, xususan bexatar onalik tamoyillari, issiqlik zanjiri, ona suti bilan oziqlantirish va kenguru usullari bilan parvarishlash keng yo'lga qo'yilgan. Markazga ona va bola do'stona munosabatda statusi berilgan, homilador va tuqqan ayollar uchun onalar maktabi ham tashkil etilgan. Zarina Musayeva yaqinda 2 o'g'ildan so'ng qiz farzandini dunyoga keltirdi. Bu yerda tashkil etilgan onalar maktabi tavsiyalariga amal qilib, bugun farzandini parvarishlamoqda. Imkoniyat sharoitlari yaxshi, mana hamma joy toza, doktorlarimiz yaxshi. Xudoga shukr, mana 3-chi farzandim sog'-salomat tug'ildi. Ovqatlar mazali, faqat shu yerdan olamiz, yeyman. Toza, yorug'. Onalar maktabi juda ham bugungi kunda ahamiyatga ega bo'lib hisoblanadi. Bugun homilador ayol biladi, bugun qanday tug'ish kerakligini, bugun qaysi vrachga uchrashish kerakligini, homiladorlik jarayonida qanaqa ovqatlanish tartib-qonun qoidalariga amal qilish kerakligini va shu bilan birgalikda bugun har bitta homilador ayollarimiz bilishadiki, bugun mana shu homiladorlik jarayonida, tug'ruq jarayonida va tug'ruqdan keyingi jarayonda homilador ayollarga qanaqangi dori-darmonlar kerakmi yoki kerakmasmi, shularga o'zlari to'liq javob topadilar. 2020-2022 yilda markazga 14 turdagi zamonaviy tibbiy apparaturalar keltirildi. Shuningdek, 20 nafarga yaqin xodimlar Rossiya, Fransiya, Tailand, Koreya va Germaniya kabi davlatlarda o'z malakalarini oshirib qaytishdi. Viloyat perinatal markazida onalar, homilador ayollar va yangi tug'ilgan chaqaloqlarga samarali tezkor harakatlanib, o'z vaqtida to'la hajmli tibbiy yordam ko'rsatish uchun zamonaviy reanimatsion mobil avtomashinasidan foydalanilmoqda. So'nggi yillarda muhtaram prezidentimiz tomonidan xalqimizga, tibbiyotimizga yuksak e'tibor qaratganligi natijasida mana bizni Samarqand viloyat perinatal markazimizga juda katta imkoniyatlarga ega bo'lgan reamobil berilgan. Ushbu reamobil to'liq qulayliklarga ega, barcha jihozlar bilan ta'minlangan, EKG, CPAP, uzluksiz kislorod bilan ta'minlangan, defibrillyatorlari bor, barcha qulayliklarga ega. Ushbu orqali biz viloyatimizni uzoq tumanlariga, uzoq qishloqlariga guruh sifatida chiqib borib to'liq tibbiy xizmatni oson, qulay, yengil tashkil qilib yordam ko'rsatib kelyapmiz. Undan tashqari uzoq hududlarimizda kelishga imkoniyati qiyin bo'lgan og'ir kasallarni bemalol to'liq barcha qulayliklarga ega bo'lgan avtomashina orqali yengil, oson va qulay olib kelib, o'zimizni markazimizda to'liq davolash choralarini ko'rib, xalqqa to'liq xizmat qilyapmiz. Muhtaram prezidentimizdan va olib borayotgan siyosatlaridan juda ham minnatdormiz. Bunaqangi qulayliklarda ishlash, bunaqa qulayliklarga ega bo'lgan jihozlar bilan birgalikda ishlash biz uchun juda kutilgan uzoq orzu edi. Qarangki, hech qancha vaqt o'tmasdan shunaqa imkoniyatlar ichida ishlayotganimizdan juda faxrlanamiz. Hozirgi kunda ushbu yuqori texnologik operatsiyalarni zarur bo'lsa
uzoq hududlarimizga borib bemalol bajarib kelyapmiz. Davlatimiz rahbarining 2022-2026 yillarda onalik va bolalikni muhofaza qilishni kuchaytirish to'g'risidagi qaroriga asosan uzoq masofada joylashgan tumanlar bilan yaqin hududlarda Pastarg'om, Urgut, Payariq tumanlari va Kattaqo'rg'on shahrida tumanlar aro perinatal markazlari tashkil qilindi. Natijada viloyat perinatal markaziga og'ir ahvolda murojaat qilish holatlari kamayishiga erishildi. Onalik va bolalikni muhofaza qilish borasidagi amaliy sa'y-harakatlar bugun kelajak avlodlarining sog'lom dunyoga kelishi uchun xizmat qilyapti. Maqsad bitta, u ham bo'lsa insonlarga sifatli, qulay, ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatish. Inson qadri uning manfaatlarining amalda to'la ta'minlanishiga erishishdir.